Hammaga assalomu alaykum. Sizlar MyFilm News kanalidasizlar. Bugungi videoda sizlar bilan kecha chiqqan Venom 3 filmining trailer tahlilini qilamiz. Qonunni videoni boshladik. Birinchi bo'lim film qachon chiqadi va filmning nomini ko'rib chiqsak, film nomi Venom, so'nggi raqs deb nomlangan. Premyera esa 24-oktyabrda o'zgarib qolishi ham mumkin. Trailerni boshida tahlil qilamiz. Boshda bizaga Eddini Venom yanasini ko'rsatishdi. Bir ko'rishda bu oddiy Venomga aylanishga o'xshaydi, lekin unday emas. Grafika oldingi ikkita filmnikdan yaxshilangan va ko'rgan bo'lsangiz Venomga aylanayotganda uning simbiotlarini yaxshiroq va ko'proq xirib ko'rsatishgandi. Eddi trailerni boshda borib qandaydir odamlar bilan jang qilgan. Joyi menga ko'proq 2008-yilda chiqqan The Incredible Hulk filmini eslatib yubordi. O'sha filmda ham Hulk shunday joyga borib jang qilgandi. Eddie va Venom nega bu yerga kelganini bilmadim. Balki qorin to'yg'ishgadir, ya'ni Venomnikini. Lekin Venom va Eddie birga yaxshi ishlashyapti. Faqat janglarda gapirishga kelganda esa What? Are you? We are Venom. We are Venom. No. Xo'sh, o'zingizlar ko'rdinglar. Keyin yana bizga juda ham boshqacha bo'lgan simbiotlarni ko'rsatishdi. Mani fikrimcha bu simbiotlarga hech qanday tana kerak emas. Masalan, Venomni yashashi uchun unga tirik organizm kerak, qanday bo'lsa ham. Lekin trailerda ko'rsatilgan simbiotlar juda ham boshqacha ekan. Ularga hech qanday tirik organizm kerak emas. Shundoq ham ular o'zlari qandaydir maxluqlarga aylana olishar ekan. Mana bu maxluqni men Kelajak jangi degan filmdagi maxluqga o'xshatdim. Bunaqalardan ko'p ekan. Trailerda ko'rsatishgani 4 ta xolos, ya'ni simbiot qilib maxluqlanganlarni esa 2 ta. Birinchisi Venom bilan jang qilgandi, ikkinchisini esa laboratoriyadan qochayotganini ko'rsatishdi. Yana laboratoriya olimlari biz olamda yolg'iz emasmiz dedi. Shunday ekan, Venom filmlarida hali ko'plab turli xil simbiotlarni ko'ramiz. Eddie Brock ustiga kiyib olgan ko'ylak o'sha o'rgimchak odam uyga yo'l yo'q filmida ko'rsatilgan kim, ya'ni unda Venom barda o'tirgandi va undan ozgina simbiot tushib qoldi. Bu simbiotni esa Baron Mordor oladi. Nima uchun Baron Mordor deyapman? Chunki Baron Mordor Doctor Strange filmida chiqqan va u Doctor Strange 1 filmida asosiy rollarda bo'lgan. U kamar tashlab ketgandi, lekin o'lmagandi. Hozir bitta savol tug'iladi. O'rgimchak odam uyga yo'l yo'q filmida Venom Peterni ko'rgandi, ya'ni yangiliklarda. Shunday ekan, Venom Marvel olamiga o'tganmi? Agar o'tgan bo'lsa, Baron Mordo bu yerda nima qilyapti? Balki askar bo'lib olgan bo'lishi ham mumkin, lekin bu ehtimoldan uzoq. Xo'sh, bu video trailer tahlil, yana alohida video qilib Venom Marvel olamidan yo'qmi shuni aytib o'taman. Xo'sh, hali Venomda Chiwetel Ejiofor'da Venomdagi ismini aytmadi. Shuning uchun Mordor deb turaman. Mordor trailerda yerdagi barcha simbiotlarni qo'lga olishga kirishgan va O'rgimchak odam uyga yo'q filmida Venom o'tirgan barga boradi. Bu barda esa Venomga xizmat ko'rsatgan Apinsatni ko'rishimiz mumkin. U endi simbiotni ushlamoqchi edi, lekin Mordor kelib qoldi va simbiotni oldi. Keyin kameralarni ochganda Eddini ko'rdi plyajda yurganida va unda simbiot borligini bildi. Keyin esa uni tushga askarlarni yubordi. Bilamiz, Venomga baland shovqindan boshqa hech qanday qurol yoki narsa ta'sir qilmaydi, lekin askarlar Venomni suv ostida elektr bilan qaynashayotgandi va Venom, mani fikrimcha, film davomida ulardan qochib yuradi, ya'ni askarlardan. Keyin esa Eddi Las Vegasga boradi. Nima uchunligini esa bilmadim va Las Vegasda Mrs. Chenni uchratadi va Venom Mrs. Chen bilan raqs tushadi. Venom so'nggi raqs shu bo'lsa kerak. Yana trailerda ko'rsatilgan maxluq juda ham kuchli ekan. U haqida va simbiotlar haqida ham alohida video qilaman. Ko'rdik, bu maxluq ucha olar ekan va maxluq Venomni quyilayapti. Bu nima uchunligi noma'lum. Hali yana Venom 3ning trailerlari chiqariladi. Shunda ko'proq ma'lumotga ega bo'lamiz. Yana Venom simbiotlar saqlanadigan laboratoriyaga boradi. Manimcha qolgan simbiotlar ham maxluqga aylanmasdan ularni yo'q qilishga va borganda bitta simbiot aylanib bo'lgan ekan. Ko'rgan bo'lsangiz, barcha simbiotlarning yuzi va boshi bir xil, lekin tanasi har xil ko'rinishda. Bu simbiotlar bitta bo'lishi va har xil ko'rinishga kira olishi mumkin. Shunday ekan, ular haqida to'liq ma'lumotni simbiotlar haqidagi videomda aytib o'taman. Shundan keyin trailer tugaydi va xuddi filmdagidek titrlardan keyingi sahna ko'rsatishadi. Unda Venom va Eddie askarlardan qochib qayergadir borib qolishadi va u yerda Venom otga kirib oladi. Boyatgandek, Venomga o'xshagan simbiotlarga yashash uchun tirik organizm kerak.
Venom bu simbiyot maxluq haqida bilarkan va Venom samolyotning ustiga chiqib olganda Venom Eddie'ga men bu simbiyotni bilaman va u bizni topadi dedi. Shunday ekan Venom va Eddie maxluqni yengishlari mumkin chunki Venomda u haqida ma'lumot bor. Trailer haqida fikrimni aytadigan bo'lsam, trailerda ko'p narsani ko'rsatishdi va trailer menga yoqdi. Juda ham yaxshi chiqqan. Ovozlar ham filmdagi voqealarga mos qilib tanlangan. Venomning ko'rinishi ham yaxshi va grafikani ham yangilashibdi. Lekin film chiqishdan oldin film haqida gapirish qiyin, chunki bu voqealar Sony olamida emas, aksincha Marvel olamida bo'lyapti. Trailerni ko'rib shu fikrga keldim. Bunday bo'lmasligi ham mumkin, chunki trailerda Baron Mordo bor, balki Sony olamidadir. Hammasi juda ham chalkash. Xo'sh, hali Venom aniq Marvel olamidami yo'qmi? Trailerda ko'rsatilgan simbiotlar qanday simbiotlar? Hali bu haqida alohida videoda gaplashamiz. Sizlarning YouTube kanalingizga sifatli va chiroyli preview logotiplar kerakmi? Unda men sizlarga print dizaynerni tavsiya qilaman. Nima uchun? Print dizayner sizlarning YouTube yoki boshqa blogingiz uchun preview logotiplar, avatarka, banner, stikerlar, SMM posterlar qilib beradilar. Ishlarni tez va sifatli qiladilar. Narxlar ham qimmat emas. Narxlarni Telegram kanallarda ko'rsanglar bo'ladi va ularning Telegram kanallarini opisaniyada qoldiraman. Bemalol o'tib zakaz berursanglar bo'ladi. Bugungi video shu edi. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Shunday keyingi videolarni o'tkazib yubormaysizlar va agar video yoqqan bo'lsa, kommentariyada yoq deb ketinglar. Qanaqadir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsanglar, iloji boricha javob berishga harakat qilaman. Hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha va hali Venom 3 filmi haqida ko'p gaplashamiz.